Turfa olam hozir sizga uyda boqiladigan ilonlarning va ilon go'shti bilan ovqat tayyorlaydigan restoranlarga ilonlarning qanday yo'l bilan borish to'g'risida ma'lumot beradi. Ilon ovlovchilar kasbi o'rta asrlar davridan buyon ma'lum bo'lib, mazkur kasb egalari boshqa insonlarga nisbatan ilon psixologiyasini ko'proq tushunadi. Ular ilonlarning ini va qayerlarda uchrashini juda yaxshi bilishadi. Avval ular oddiy va zaharsiz bo'g'ma ilonlarni kichiklaridan tortib kattalarigacha qayerda in qurganini aniqlashadi va ilonlarni sarxush qiladigan, o'zidan yoqimsiz hid chiqaradigan o'simlikni yoqib, uni iniga kirishadi. Sarmast ilon hushini yo'qotganidan va jonsizlanganidan tez foydalanib, ilonni inidan tashqariga olib chiqishadi. Odatda bu ishni bir kishi qiladi. Ilon iniga kiradigan ovchi avvalambor ilon hamla qiladigan yerini maxsus teri bilan himoyalab, keyin ishga o'tadi. Ilon hamlasi hatto u sarxush bo'lsa ham, ovchi qo'lini shikastlantirishga yetadi. Undan keyingi jarayon ikkiga bo'linadi. Ilonlarning kichiklari uyda boqish uchun sotilsa, kattalari tozalab, shu so'z ma'qulroq bizningcha. Ilon go'shti restoranlarga topshirish uchun jo'natiladi.